Нарпай тумандаги Самарканд автошах бекетта турган фуқаро елкасидан туртып кеткен Damas хайдаучисини юзга бир мушт уриб ўлдириб қўйди. Воқеа шундай тус олган. Тунги соат 23:30ларда 27 ёшли фуқаро Нарпай тумани Сарбозор маҳалласида жойлашган Мирбозор савдо марказининг олдидаги Самарканд автошах бекетида Navoiy вилоятидан келаётган почтани кутаётган бўлган. Шу пайт 47 ёшли эркак ўзининг бошқарувидаги Damas русумли автомашинасида келиб, автошах бекетдаги йигитнинг ўнг елкасидан туртиб ўтиши натижасида жанжал юзага келади. Janjal davomida fuqaro haydovchining yuz qismiga bir marotaba urgan, haydovchi yerdagi toshga yiqilib tan jarohati olgan. Tan jarohatlari bilan haydovchi Narpay tumani tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Holat yuzasidan Narpay tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi, ya'ni qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Haydovchi o'sha kuni olgan tan jarohatlari bilan Narpay tumani tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Haydovchi unga ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay kasalxonada vafot etgan. Shu sababli jinoyat ishi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi, ya'ni jabrlanuvchining o'limiga sabab bo'lgan qasddan badanga og'ir shikast yetkazishga qayta malakalangan fuqaro gumonlanish tariqasida jalb qilinib, protsessual tartibda ushlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Arzimagan sabab bilan boshlangan janjal o'lim bilan xotima topdi. Mutabarnur Muhammedov va Ozodbek Muhammedov Samarqanddan.